Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Dasturimiz davom etadi. Amerikada prezidentlik uchun poyga avjida. Saylovlar 2012-yilning 6-noyabrida o'tadi. Ungacha esa Respublikachilar partiyasi amaldagi rahbar demokrat Barak Obama bilan bellasha oladigan nomzodni tanlash kerak. Yangi yilning 1-oyidanoq shtatma-shtat saralash jarayoni boshlanadi. Bu jamiyat saylovlarga erta tayyorlanadi. Nomzodlar obdon elakdan o'tadi. Har bir da'vogar oilasi va tarjimai holidan boshlab dini va siyosiy qarashlarini tushuntirishi, omadan tushgan har bir savolga javob berish kerak. Jarayonni qizitadiganlar, ya'ni olovga moy sochib turadiganlar bu ommaviy axborot vositalari. Respublikachilar orasida yetakchilikni boy bermayotgan Mitromni nasroniylarning marmon oqimidan. Marmonlar Injildan tashqari yana boshqa kitoblarni ham muqaddas deb biladi. Yaratgan Isodan keyin ham elchi yuborgan deya ishonadi. Boshqa nasroniylar nazarida ular egri yo'lga kirgan odamlar. He is a genuine follower of Jesus Christ. Robert Jeffress, evangelchilar yetakchisi, Texas shtatida tanilgan ruhoniy, gubernator Rick Perry nomzodligini qo'llamoqda. Mitt Romney dedi Jeffress, haqiqiy nasroniy emas. Uning fikricha bunday odamlar prezidentlikka yaramaydi. Mormonlar nazarimda buzilgan nasroniylar to'dasi, ularning nomzodi to'g'ri yo'lga boshlamaydi. Jeffressning izohi shuki, marmonlar shaxsga sig'inadi. Xudo va uning o'g'li Isodan boshqaga ibodat qilish gunoh deydi u. Bu tuhmat deydi mana bu marmon. Uydirma gaplar xolos. Ko'pchilik amerikaliklar siyosat va din bir-biriga aralashmasligi kerak degan fikrda. Lekin bahs va tortishuvlar tinmaydi. Nomzodlar debatlarda bu masalani chetlab o'ta olmaydi. That idea. Rahbarlikka tanlanayotganimizda nomzodlarning diniga qarashimiz kerak degan qarash meni juda tashvishga soladi. Axir Amerikaga asos solinganida aynan mana shu narsa rad etilgan. Hokimiyatga saylanadigan shaxs e'tiqodi emas, yurti uchun nima qila olishiga qarab baholangan. Ommaviy so'rovlarda amerikaliklar dinning farqi yo'q deydi. Agar gap ekstremizm haqida ketmayotgan bo'lsa. Los-Anjeles ko'chalarida masalan odamlar shunday fikrda. Ekstremistlarga yo'q deyman dedi mana bu ayol. Ular hammani bir qolipga solishga va xuddi o'zidek fikrlashga undaydi. Men shaxsan bunga qat'iy qarshiman dedi u. Arizona shtatidanman. U yerda marmonlar to'lib yotibdi. Boshqa nasroniylardan farqi yo'q. Katolik, protestant, baptist, kimga nima? Romney hamma nasroniylarni ham ishontira olmasligi mumkin deydi din va siyosat bo'yicha tahlilchi Daniel Cox. Evangelchilar Respublikachilar partiyasining ajralmas qismi. Shunday ekan, bu o'ta taqvodor nasroniylarning qarashlari albatta katta ahamiyat kasb etadi. Respublikachi har 4 saylovchidan biri evangelchi. Ayova, Janubiy Karolina va Florida shtatlarida ular ayniqsa katta kuch. Agar Romney evangelchilarni haqiqiy nasroniyman, sizning siyosiy qarashlaringiz va qadriyatlaringizga sherikman deb ishontira olsa, marra uniki. Prezidentlikka da'vogar avval partiyaviy nomzodlikni qo'lga kiritishi, keyin esa umummamlakat saylovlarida demokrat raqibi bilan kurashish kerak.